Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, ushbu valyuta kursi O'zbekiston bozorlaridagi o'rtacha nisbat asosida olingan. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.